Xullas, bugun imperiya 7 yoshga va 7 yil bo'lgani sababli 7 yoshga va 7 yil bo'lgani sababli sizlarga zo'r skidkam bor. Faqatgina 3 kun. Mana siz olgan. 7 yillik sharafat bilan sizlarga Transformer 6600 so'mdan. Bunaqasi hali bundan bo'lmagan. Bo'lmaydi ham. İkinci sort, birinci sort maqtanmayman, aldamayman. Daha olsa garanti 2 yil ofitsialni garantiyamdan beramiz. Kelib bemalol olishingiz mumkin, faqat yana 3 kun. 3 kun. Soni chegaralangan, ichkarida azgina bor, ibotda ham bor. Obshi 20 ta dona chiqsa kerak menimchalik. Hozirchalik hamma razmerlar bor. Xudo xolasa ertaga kelib bemalol olib ketasizlar. Atigi 3 kun. Juma, shanba, yakshanba kuni. Lastas kitlarimiz, boshqa tovarlarimiz ham bor. 3-chi qavat 30%, 2-chi qavat 15%, 10%, 20%. 1-chi qavatda 10%dan 25%gacha kitlarimiz bor. Kelinglar, xudo xolasa kelishtirib qilib beramiz, i garantiyasini ham beramiz. Yaxshi tovar kerak bo'lsa, olib qo'yinglar. Keyin rahmat sizlarga. Sog' bo'lasizlar. Like bosishni unutmanglar.